السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله سبحانه وتعالى مدد سورة بس فرزان تربية ساقدك درس مزيدا ومترامس وكان درس لرده فرزانتنا إيماني تربية va axloqiy tarbiyasi, uni jismoniy tarbiyasi va aqliy tarbiya va ruhiy tarbiya va eng oxirgisi uni ijtimoiy tarbiyasi haqida gapirgan edik va uni jinsiy tarbiyasi. Jinsiy tarbiyada nimalar qilish kerak bolani, nima tomonlarga e'tibor berish kerak. Shu oxirgi aytgan gaplarimiz shu bo'ldiki, bolani jinsiy tarbiyasida eng katta ahamiyatli narsa muhit. Muhitni ota-ona bolani o'sadigan muhitiga qarash kerak. Mana bu narsani juda ahamiyati katta, yashaydigan muhitini, o'qiydigan maktabini, o'ynaydigan do'stlarini, birga o'ynaydigan bolalar kimlar bilan o'ynayapti. Hali o'zimizda bir gap bor-ku, qovun-qovundan rang oladi degan. Bu juda hikmatli gap bu. Haqiqatda ham odamni odam buzadi, yerni suv buzadi degandek, odam odamga qo'shilgandan keyin juda ham ayniqsa bola juda tez oladi. Ana shu jihatdan tarbiyada, bu jinsiy tarbiyada jinsiy buzuqliklar hozirgi kundagi bo'layotgan buzuqliklarning asosiy sababi o'sha noshariy aralashishlik. Buni eng katta sabablaridan birinchisi ko'z bo'ladi. Inson ko'zi bilan noshariy narsalarga qarashligi uni jinsiy buzilishlikka olib keladi. Axloqiy buzilishlikka olib keladi. Avval ko'z, undan keyin kalom, undan keyin uchrashuv, undan keyin va hokazo mana shunday bir yomon ishlarga qarab ketaveradi. Hammasi nimadan boshlanadi? Ko'zdan boshlanadi. Shuning uchun oxiratiga, oxiratini o'ylagan odam agar tarbiyasini o'ylasa, inson o'zini tarbiyalashlikni, bolalarini tarbiyalashlikni shu ko'z bilan kirib kelayotgan eshiklarni yopish kerak. Bu hozirgi kunda juda ham buni eshiklari katta ochilib ketgan. Mana bu internet ochilgandan keyin bu vositasi juda kengayib ketdi buni. Buni eshigi, maydoni kengayib ketdi. Uyda o'tirgan joyda butun dunyodagi fahsh munkardan odam xabardor bo'lib o'tirishligi mumkin. O'z navbatida butun yaxshilikdan ham xabardor bo'lib o'tirishligi mumkin, lekin fahsh munkardan ham xabardor bo'lib, o'shanga ishtirok etib, o'shalar bilan bir xil gunohni olib turishligi ham mumkin. Shuning uchun bu narsaga ancha qattiq e'tibor berishligimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu haqda o'zi aslida ko'proq to'xtalishligimiz kerak edi, lekin ancha farzand tarbiyasi haqidagi darslarimizdagi ba'zi bir narsalardan tezroq o'tyapmiz. Tushunarli bo'lganligi uchun, chunki bu haqda boshqa darslarda ham ko'proq gapirilganligi uchun shu bilan kifoyalanib. Xo'p, keyingi yana bir yangi bir mavzuda avvalambor bola tarbiyasidagi bolani tarbiyasiga ta'sir qiluvchi vositalar haqida gapiramiz biz. Bola tarbiyasidagi ta'sir qiladigan vositalar. Nimalar qilsa bola tarbiyasiga ko'proq ta'sir qiladi? Ko'proq bizni qiziqtirgan narsalardan bo'lgan savol bu. Shu narsada bu narsani bir jamlab aytishligimiz mumkinki, eng birinchi o'rinda bunda o'rnak bo'lishligi, insonni o'zi o'rnak bo'lishligi tarbiyada juda katta o'rin tutadi. Ikkinchisi odat, bolani odatlantirishlik, o'sha tarbiyaga odat tusiga kirib qolishligi tarbiya. Uchinchisi mavoiza bilan tarbiya qilishlik, tushuntirishlik. Agar quruq qo'rqitish bilan yoki bo'lmasa bitta programma tuzib berib qo'yish bilan bo'lmaydi. Ba'zi otalarda tarbiyasiga qarasangiz, shu bolani shunday ramkaga solaman deydi-da, ertalabdan o'zi bilan turg'izadi, namozga olib boradi, undan keyin sportdan shug'ullantiradi, vaqtida ovqat yediradi. Juda qattiq qo'l. Lekin bir vaqti kelganda qarasangiz, u bola keyin otasini tanimayotgan bo'lib qoladi. Qochishga harakat qiladi otasidan yoki ochiqchasiga otasiga tikka gapirayotgan holatga keladi. Nima uchun? Faqat tushuntirish bo'lmasdan turib, faqat uni tartibga solaverishlik. Bu narsa juda ahamiyat katta, inshaalloh keyingi mavzularda buni gapiramiz. Mavoiza bilan tushuntirishlik, keyin insonni fikrini to'g'irlash. Mana shu uni bu ham ma'ruzani, nimani, mavoizani davomi. Keyin uqubat bilan tarbiya berishlik, bu oxirgisi.
ya'ni bolani qo'rqishlik bir tomoni yoki qandaydir bir uqubat qilish kerak, masalan bir qiziqqa narsasini olib bermay, nimalardandir man qilib, masalan boraman degan joyga qo'ymasdan, bir erkinligidan man qilishlik yoki joyi kelganda urush ham. Buni o'z o'rni kelganda inshaalloh buni qanday qilinadi, qanday bajariladi, buni batafsil aytamiz. Demak, bugun o'rganadiganimiz nima? Bolani tarbiyasiga ta'sir qilayotgan vositalar haqida gapiramizda. Buni birinchisi o'rnak bo'lishlik, namuna bo'lish. Inson agar o'zi namuna bo'lmasa, bolaga gapirgan gapi tarbiyasi foyda qilmaydi. Masalan, ota-onaga qarasangiz, ba'zilari bolaga darsingni qildingmi deb qo'yadi, o'zi televizor ko'rib o'tiradi. O'qa darsingda deydida, lekin o'zi kino ko'rib o'tiradi. Bu bola qaraydi, otasiga qaraydi, ayniqsa o'g'il bola otasiga qaraydi. Otam qanday nima qilyapti deydi, o'shanday bo'lishga harakat qiladi. Yoki otani o'zi sigaret cheksa-da bolasiga yaxshi bo'lishlikka buyursa, ota o'zi ichib kelsa, uyiga mas bo'lib kirsa masalan, bu juda katta tarbiyani buzayotgan narsalardan bu. Unga qancha muallim, qancha odob beruvchi olib kelib odob bersin, uni qimmat maktablarda o'qitsin, bu tarbiyani shunday tagidan boltamini urib tashlash bo'ladi. O'zi mas bo'lib uyga kirib kelgan, undan yomoni keyin kelib xotini bilan janjallashsa, bolani oldida tarbiyasizlik, axloqsizlik ishlarini ko'rsatib bersa yoki uyida o'rtoqlarini chaqirib ichkilikbozliklar bo'lsa, to'ylar bo'ladi, erkak ayol aralashgan, o'sha begona ayollar bilan, o'yinchilar bilan, raqqosalar bilan raqsga tushgan u odam, farzandi uni ko'rib o'tiradi otasini bu ahvollarini. Bundan keyin u ota qanday bolaga sen mana bunday bugun, mana bunday bo'lmagin deb aytishligi to'g'ri bo'ladi. O'z-o'zidan tarbiya buziladi. Buning uchun ya'ni bizga eng kerakli bo'lgan narsa bugungi darsimiz o'zi bola tarbiyasidagi bo'lgan darsimizni o'zimizga tegishli tomoni desak ham bo'ladi. O'zimizga tegishli. Avvalambor o'zimiz tarbiyali bo'lishimiz kerak. Ota-ona tarbiyali bo'lish kerak. Agar ota-ona o'zi agar yursa, keyin haligi aytgandek qush inida ko'rganini qiladi. Degandek mana shu bilan ketadi keyin. Biz uchun bunda eng namuna olayotgan namuna Rasululloh bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Rasulullohni bizga bir rahmat qilib jo'natdi. U kishi axloqlarida, u kishi halimliklarida, mutavozi, juda ham kamtarin insondilar. Hamma tomondan masalan do'stligi Rasulullohni, mehribonligi, rahm shafqatdagi holatlari, siyosatlari Rasulullohni, hamma holatda Rasululloh sahobalarga o'rnak bo'lgan. Va u kishining holatlarini sahobalar bizga rivoyat qilib qoldirdilar. Qiyomat kunigacha Rasululloh katta bir namuna hammamiz uchun. Bu juda katta bir biz uchun katta Allohning rahmati bo'lgan. Alloh taolo aytadiki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Rasulullohda sizlar uchun juda chiroyli bir namuna bor edi degan. Kim agar namuna olmoqchi bo'lsa, Rasulullohdan namuna olsin. Hozir shayton keladi, aytadi, "Domlalaring ham unday bo'lib ketgan, domlalaring unday bo'lib ketgan." Domlalarni gapirib, xuddiki bo'ldi, seni qilgan ishing halol endi. Domlalar o'zi buzuqmi? O'zi aytganiga o'zi amal qilmaydimi? Bo'ldi, sen o'zi senga halol degandek narsani shayton o'qtiradi odamga kelib. U domla ham senga o'xshagan bitta odam. Yoki masjid imomlarini gapiradi ko'pchilik. Imomlarim deb ketgan, imomlarim deb bo'lib ketgan. Alloh kechirsin hammamizni ham gunohlarimizni. Lekin bu bilan siz Allohning azobidan qutulib qola olmaysiz. Bu sizga dunyoda ham oxiratda ham foyda bermaydi, balki aksincha zarar beradi bu narsa. Xuddiki sizga bir xotirjamlik kelgandek bo'lib qoladiki, mana odamlar buzilib yuribdi-ku, bo'lib ham odamlarda eng sarasi bo'lgan olimlar qilmayapti-ku, senga nima endi? Sen bir oddiy avom bo'lsang, ular qilmagandan keyin senga nima endi? Desa shayton, to'g'ri deysiz. Va o'sha narsani gapiradi odam. Bu fitna bu. Bunday bo'lishligi katta bir fitna. Ular qilmasa o'zlari javob beradi. Ular ovqat yemayapti-ku deb siz ovqat yemay qo'yganingiz yo'q-ku. Ular uxlamayapti-ku deb siz uxlamay qo'yganingiz, vaqtida uxlayapsiz, vaqtida ovqatingizni yeyapsiz, vaqtingizda pulingizni topyapsiz. Palonchilar pul topyapti-ku deb siz ham hamma narsani tarki dunyoga qilib yubormayapsiz. Demak, o'zingizga kerak narsani, o'zingizni havoyi nafsingiz, shahvatingiz istagan narsani qilyapsiz. Demak, inson aqlli odam nima bo'ladi? Aqlli odam o'ziga manfaatli bo'lgan narsaga harakat qiladi. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jiz. Rasululloh aytganlar kabi o'zingga manfaatli bo'lgan narsaga haris bo'lgin. Nima sizga foydali bo'ladi, o'sha narsa bilan shug'ullaning. Ana shu dunyoingizda ham, oxiratingizda ham siz uchun foydali bo'ladi. Shuning uchun biz agar ergashadigan bo'lsak, Rasulullohga ergashishimiz kerak.
Mana shuning uchun Rasulullohni siyratlarini biz bolalarimizga o'rgatishligimiz, o'zimiz o'rganishligimiz bunda inshaalloh kelajakda bir niyatlarimiz bor. Agar Alloh nasib qilsa, umrimizga agar baqo bergan bo'lsa, shu Rasulullohni siyratlari haqida dars qilishlik. Bunda eng yaxshi kitoblardan Zodil Ma'od kitobi Rasulullohni hidoyatlari haqida gapirilgan. Rasululloh mana bunday qilardilar, Rasululloh mana bunday qilardilar deb Rasulullohni butun hidoyatlari haqida yig'ib gapirilgan. Xo'p. Oysha radhiyallohu anhodan Rasulullohning xulqi haqida so'ralinganda Rasululloh aytadilarki, "Kana xulquhul Qur'an." Rasulullohning xulqlari Qur'on edi degan. Go'yoki Rasululloh xuddi bir tirik yurgan Qur'onda edi. Tirik yurgan Qur'on. Qur'on bizga mana shunday nozil bo'ldiki, bizni to'g'ri yurishimiz uchun. Shuning uchun kimki agar Qur'onni tushunaman desa Rasulullohning holatiga qarasin. Qur'onga amal qilaman desa Rasulullohning holatiga qarasin. Mana shu nuqtai nazardan qarab aytasizki, Qur'oniy toifalar bor, Qur'oniymiz degan odamlar. Ular Qur'onni olamiz, sunnatni olmaymiz degan odamlar. Umuman hidoyatdan masuv bo'lgan odamlar ular. O'zlariga o'zlari hidoyat eshigini yopib qo'ygan odamlar. Tamom hidoyat bilan xayrlashgan ular. Chunki Rasulullohning sunnatisiz Qur'onni olib bo'lmaydi. Rasulullohning holatlari, hayotlari Qur'on edi. Shundan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni masalan sidiq va omonatlari haqida gapirilsa, bu juda katta bir misol. Rasululloh payg'ambar bo'lishlaridan oldin ham biror marta yolg'on gapirmaganlar. Biror marta omonatga xiyonat qilmaganlar. Mana shu sizga o'rnak bo'lib qolsin ana shu narsa. Xiyonat qilmang, la taxun man xonak. Sizga xiyonat qilgan odamga siz xiyonat qilmang. Ha, ular o'zlari qilyapti-ku. A, ular johil odam bo'lsa, ular amal qilmaydigan odam bo'lsa, siz ular bilan barobar emassiz. Siz musulmon odamsiz, siz Rasulullohga ergashgan odamsiz. Mana shu narsada biz uchun Rasulullohda juda katta bir go'zal bir namuna bor. Ya'ni u kishini sidiqi va u kishining omonati. Hech qachon xiyonat qilmaganlar. Hatto dushmanlari ham bu narsaga guvoh bo'lgan. Dushman bo'lib turgan joyida ham yolg'on gapirganmi deganda, yo'q, u yolg'on gapirmagan degan. Hatto Abu Jahl, "Vallohi ma kazaba Muhammadun qat." Allohga qasamki, Muhammad hech ham yolg'on gapirmagan degan. Qarang, dushmani Abu Jahlning tilidan chiqayotgan gap bu. Mana bu narsa biz uchun namuna bo'ladi. Agar odam insoniylikka borib xato yo'l bilan bir yolg'on gapirib qo'yishligi, xato yo'l bilan omonatga xiyonat qilib qo'yishligi bu boshqa narsa. Lekin uni hayotini bir qoidasi qilib olishligi boshqa narsa. Biz farishta emasmiz, ko'p takrorlaymiz. Bir farishta emasmiz, gunoh qilamiz. Lekin shayton ham emasmizki, shu gunohimizda davom etaveradigan. Harakat qilish kerak. Inson agar harakat qilsa, rostgo'y bo'lishlikka harakat qilsa bo'ladi. Rasululloh aytganlari kabi La yazalur rajul yasluq va yataharras sidqa hatta yuktaba indallohi siddiqa. Odam rost gapiraveradi va rostlikni qasd qilaveradi, hatto Allohning huzurida siddiq deb yozib qo'yiladi. Mana bu uchun inson o'ziga o'zi tarbiyalashlik kerak. E'tibor bering, hech qachon yolg'on gapirmaslikka, xiyonat qilmaslikka e'tibor bersa inson assastalik bilan, tarbiya bilan bo'ladi bu narsa. Rasulullohning zirakligi va u kishining zakovati haqida gapirayotgan bo'lsak, bu narsada o'zi Rasululloh katta bir namunaligini mana tarix ko'rsatadi. Rasulullohning qanchalik darajada ziyrakliklari, masalan, farosatlari, bir qaragandan bir narsani sezishliklari. Mana Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadilar, shunchalik qornim ochib ketganligidan men chiqib odamlardan oyat ma'nolarini so'rardim. Meni holatimni bir bilib, bir yordam beramikan deb. Lekin u kishi hech qachon yuzini suvini to'kib menga non ber demagan hech kimga. Bir kuni ko'chaga chiqdim, chida bo'lmaydigan ochlik. Umar roziyallohu anhu kelib qoldi oldimdan. Shu mana oyatni ma'nosini aytib bering desam, ma'nosini aytib berdi-da o'tib ketdi degan. Uni ma'nosini Umardan ham ko'ra yaxshiroq bilardim o'zim degan. Keyin Abu Bakr kelib qoldi. Abu Bakrdan so'radim, shuni ma'nosini aytib bering desam, Abu Bakrim mana bunday bo'ladi deb aytib berdi-da ketdi degan. Keyin Rasululloh keldilar degan. Rasulullohga, Rasululloh mana uni oyatni ma'nosini aytib bering desam, menga qarab kuldilar-da yur bu yoqqa dedilar degan. Uyga olib bordilar. Uyga borsak, uylarda bir nima qadah sut turgan ekan. Rasululloh aytlarki, bu qayerdan keldi bu dedilar. Qayerdan keldi bu sut desalar,
keyin oilalari aytdi falonchilar berib yuboribdi ekan sizga ichishga degan. Shunda ya Abu Hurayra, bor ahli sufani chaqirib kelgin dedilar. Ahli sufa bir qancha odam, ichimdan o'tyapti shu Rasululloh bir qadaq sut bo'lsa o'zi, shunga shuncha odam chaqirmay menga ichirib qo'ysa bo'lmaymidi, o'zi ochidim men borib, lekin chaqirib ketganligi uchun chaqirib keldim, bir uy odam kirdi degan. Keyin Abu Hurayra turqani mana o'ng qo'ldan boshlab ber degan sutni degan. Keyin sutni hamma odam ichyapti, to'yib ichyapti, sut kamaymagan. Ichdi kim qoldi deganda men bilan siz qoldik degan. Keyin Abu Hurayraga o'tir ichgin dedilar. O'tirib ichdi, ichib bo'ldim deganda yana ich dedilar. Yana ichdim degan, yana ich dedi. İçti, ich dedilar. Shunda Allohga qasamki men joy qolmadi ichga degan. Ya'ni qorin toza to'ygan. Keyin ber endi dedilarda Rasululloh o'zlari olib turib oxirini o'zini ichib yubordilar sutni. Bu bir mo'jiza Rasulullohni, Rasulullohga bergan Allohning barakasi va mo'jizasi. Mana shu hadisdan biz hozir oladigan foydamiz Rasulullohning zakovati, qanchalik ziyrakliklari, bir qaragandan insonni bilganliklari holatini. Ya'ni ummatga bosh bo'layotgan tarbiyachi odam odamlarni holatiga mana shunday e'tiborli bo'lish kerakligi chiqadi bundan. Va bir ozroqqada narsani ham ulashishligi ko'pchilikka. Va uy egasi uyga kirgan paytda bilmayotgan narsasini ko'rsa, bu qayerdan keldi bu deb so'rashligi kerak ekan. Buni Rasululloh qayerdan keldi deb so'radilar. Va o'z-o'zidan bilinadiki, Rasulullohning uyida bir boshqa narsa yo'qligi ham chiqadi-da. Bu bir qadaq sut turibdi, boshqa narsa yo'q o'zi. Va ahli sufa kelgandan keyin uy egasi o'tirib turib, mehmonlardan biri xizmat qilishi mumkinligi chiqadi. Abu Hurayraga aytibdi, Abu Hurayraga tur, mana uni bergin deb. Agar bu narsa holat ko'taradigan bo'lsa, chunki Abu Hurayra Rasulullohga nisbatan kim bo'ladi? Agar Rasululloh oyoq kiyimlarini yechsa yerga qo'yadigan emas edi ular. Shunda Abu Hurayra yana o'ng qo'ldan bergin deganliklari, o'ng tarafdan tarqatishlik kerakligi va uyning egasi eng oxiri ichishligi va undan oldin sen men bilan siz qoldik deganda o'tir ich deganliklardan o'tirib ichishlik sunnati chiqadi. O'tir ich dedilar. Keyin Rasulullohni o'zlari ichdilar, bismillah deganliklari. Ya'ni bu hadisga e'tibor bersak juda ko'p foyda chiqadi. Hozir bizga kerak joyi Rasulullohni ziyrak zakovatliklari. Bu narsada misol bo'lgan Rasululloh. Alloh bergan bir katta bir zakovati bo'lgan Rasulullohni. Va Rasulullohni da'vatni yetkazishdagi tarafidan matonatlari haqida qarasak, ya'ni Rasulullohga Alloh taolo ya ayyuhal muddassir qum fa anzir degandan keyin, ey o'ranib turgan kishi turing, ogohlantiring degandan keyin turdilar, o'tirmadilar keyin. Shu bilan hayotini oxirigacha to'xtamadilar. Biror kun menga bugun dam olish degan kun bo'lmagan. Rasulullohning hayotlarini qaraydigan bo'lsak, faqat mujohada bo'lgan, ya'ni harakat bo'lgan, faqat kunduzlari bilan ummatni tarbiyasi bilan mashg'ul, 5 vaqt namozni masjidda o'qib berardilar va qanaqangi muammo bo'lsa, men hozir charchaganman, erta kelinglar degan narsa Rasulullohning hayotida bo'lmagan. O'sha narsani holatda, masalan, o'rtada husumat bo'lib qoladimi, nima bo'lsa yechib berganlar. Da'vatda umuman charchamaganlar. Chunki bu narsada bu da'vat kimni buyrug'i ekanligini Rasululloh juda ham yaxshi bilardilar. Mana bundan bizga o'rnak bo'ladiki, da'vatchilar Allohning dinini tarqataman degan odamlar hech qachon charchamaslik kerak. Ya'ni mana shu holatdan Rasululloh hayotini oxirigacha katta bir misol bo'ldilar da'vat tarqatishlikda. Chunki hattoki Alloh taolo Rasulullohga tasalli berardi. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim. Ya'ni siz ey Rasululloh odamlarni iymon keltirmaganligiga o'zingizni o'zingiz o'ldirish darajasigacha bormang bunchalik deb. Baqi degani o'zi qo'yni so'ygan paytda baqa degan joyiga yetib borishlikni, baqa kalimasi qo'y so'ygan paytda qo'yda baqa degan bir tomiri bo'ladi, o'shangacha yetib borsa so'yish komil bo'ldi degani. Baqa degani ay akmalal zabha degani. So'yishni komil qildi degani. La'allaka baqi'un nafsaka degani o'zingizni o'zingiz o'ldirasizmi siz degani. O'zi tafsirlarga qarasangiz la'allaka muhliku nafsik. Ya'ni o'zingizni o'zingiz halok qilmang siz degan ma'noni aytiladi. Lekin asli biqa degani o'zi baqa kalimasi o'sha biqaga yetib bordi. Ya'ni qatlni o'ldirishlikni komil qilish degani. Ya'ni bu darajada siqilmang ularga degani. Iymon keltirmaganligiga shunchalik kuyib pishardilar Rasululloh.
birorta odam qolmagan Makkada, mahallalarda hech kim qolmagan, Rasululloh borib ularni da'vat qilmagan bo'lsalar. Arablar kelardi Makka, bilasizlar, katta bir markaz joy edi. Umraga, hajga va savdo markazi edi. Hamma odam kelardi yerga. Har bir odamni oldiga chiqib Rasululloh 13 yil o'sha joyda tinmay da'vat qildilar. Bu da'vat bizni hozir da'vatlarimizga o'xshab to'rda o'tirib mikrofonni qo'lga olib, ovqatni yiyib turib keyin da'vat qilish emas. Bu da'vat suv kishi eshitib da'vat qilinadi. Rasululloh da'vat qilib yurganlarida orqasidan bir qizil yuzli odam, bu kazzob, buni gapiga ishonmanglar, bu kazzob deb gapirib yurardi. Kim bu odam deb so'ralganda, bu Rasululloh da'vat qilyapti, orqasida kim deganda, amaksi Abu Lahab degan. Qayerga borsalar shu yerga borib Rasulullohni shanini yerga urib yurgan. Xotini Ummu Jamil, ayollar ichida turib olib, butun hamma joyga yomon, juda tili yomon ayol bo'lgan. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo komil bir sura nozil qildi ular haqida. Tabbat surasini. Ya'ni biz da'vat tarixi haqida agar gapirsak, bu gap tugamaydi. Juda uzun, hammamiz bilamiz buni, da'vat tarixini. Lekin bu faqatgina bizga bir eslatmaki, Rasulullohda biz uchun katta bir namuna bor. Da'vatda juda katta namuna bor. Shuning uchun ham biz bu dunyoda mana shu Rasulullohni da'vat yo'lidan agar o'rganib, agar o'rnak olayotgan bo'lsak, juda katta dars o'rganamiz. Katta bir sabot va matonatni olamiz. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Alloh taolo Rasulullohga aytganki, sizni nafsingiz, joningiz ularga hasrat chekib halok bo'ladigan darajagacha bormasin degan. Ya'ni hatto Rasulullohni bunchalik kuyinmang deyishgacha borgan Alloh taolo. Da'vatlarini shunchalik to'xtamasdan da'vat qilganliklaridan. Keyin Rasulullohni ibodat va axloqdagi holatlaridan namuna olaylik. Ibodat va axloqdagi holatlari. Ya'ni ibodat holatida Rasululloh kechasi bilan namoz o'qib, hattoki oyoqlari ishib ketardi. Oysha radhiyallohu anha aytadilar, Rasulullohga aytilganda, Rasululloh, siz bunchalik o'zingizni qiynaysiz. Alloh taolo sizni o'tgan va kelajak gunohlaringizni mag'firat qilgan-ku. Deganda Rasululloh, men shukr qiluvchi banda bo'lmaymanmi derdilar. Afala akunu abdan shakura. Shuning uchun ham ulamolar mana nafsni, ya'ni ruhiy tarbiya beradigan tarbiyachi ulamolar, rabboniy olimlar mana shu Rasulullohning gaplaridan foyda olib aytishadiki, eng oliy manzilat shukr manzilati deyishgan. Mana Rasululloh aytdilar-ku, afala akunu abdan shakura. Shukr qiluvchi banda bo'lmaymanmi degani, demak shukr qiluvchi bo'lishlik juda katta bir manzilat bu. Shukr, shukr, shukr deyuradi odam tili bilan. Lekin shukr qilishlikda inson holati bilan, qalbi bilan rozi bo'lib taslim bo'lishligi shukr bo'ladi. Hozir holatga qarasangiz, odamlar norozi. Hamma norozi. Allohni berganidan norozi inson. Allohni berganiga qanoat qilmaydi inson, xuddiki Alloh zulm qilganday, sizni mehnatingizga yarasha bermaganday, xuddiki siz mehnat qilib boshqaga bir haqni berganday odam gapiradi, gapidi. Oxirida ham mayli kiyash, yag'iga ham shukr kiyadi deb qo'yadi. A bu shukr emas bu. Shunchasiga ham shukr ko'p deb qo'yadi. Shikoyatni qiladi, qiladi, gapirib, gapirib, yomonlab, keyin shunchasiga ham shukr-ku deyiladi. Bu shukr emas bu. Bu shikoyat bo'ldi bu. Shukr qilishda bunaqangi gaplar gapirilmaydi. Alloh subhanahu va taoloni sizga bergan ne'mati afzalmi yoki sizga bermagan ne'mati afzalmi, siz uni qaysi yaxshiligini bilmaysiz. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Sizlar bitta narsani yaxshi ko'rasizlar, aslida o'zlar uchun yomonlik. Biz insonlar xuddiki yosh bolalarni kattarog'imiz. Yosh bolani kattarog'i. Yosh bolaga qarasangiz, bitta og'izga so'radigan kampit uchun, hali halvo uchun bir uy bola o'shani orqasidan yig'i-sig'i qilgan ovoragarchilik. Keyin o'sha kampitini olib turib yeb, yo'qolsin shu kampit deb otib yuborsangiz, agar hammasi o'chadi. Bizlarning hayotimiz xuddi shunday. Bitta kampit bugun o'sha dunyoning shirinligiga bir-birimizni o'ldirish darajasigacha boramiz. G'ibat qilgan, orqasidan gapirgan, qancha yomonliklar bo'ladi shu dunyo matosi uchun. Aslida buni haqiqatini tushungan odam salafi solihinlarda shuncha aytgan, bir kishi yig'laydiganda, "Molimdan ajralib qoldim" deb yig'laganda, "Dunyo uchun yig'laysanmi?" degan. "Ali dunyo tabiki" degan. "Dunyo uchun yig'layapsanmi?" Bu hech qachon dunyo yig'lashlikka arziydigan narsa emas bu. Faqat buni tushungan odam, his qilgan odam biladi bu narsani. Rasulullohning ibodatlarida
juda ko'p xabarlar hammamiz eshitganmiz, ya'ni Rasulullohning amallari haqida so'ralinganda ham Rasulullohning amallari xuddiki doimiy yog'ib turadigan yomg'ir kabi edi degan. Ya'ni Rasulullohning amallari dima deyiladi, ya'ni bir amalni qilsalar o'shani doim qiladigan qiladilar. Masalan, kechasi namoz o'qishmi, to'xtatmay namoz o'qiganlar. Bir nafil amalni qiladilarmi, to'xtatmay o'sha nafil amalni qilganlar. Mana bu narsada biz uchun katta bir namunalar bor. Xo'p, Rasulullohning fazilatli axloqlari haqida gapirsak, bundagi namuna olishligimiz. Bunda bitta namuna aytsak yetadi o'zi. Rasulullohning ya'ni bitta axloqiga dalolat qiladigan hikoyadan bittasi o'zi yetadi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qanchalik darajada ya'ni axloqlari qanday edi degan narsada kana xulquhul Qur'on deyildi mana Oysha onamizning gaplari. Rasulullohning xulqlari Qur'on edi. Rasulullohning saxovatlari, bu saxovat ham o'zi asli fozil xulqlardan, o'shalardan biri. Masalan, saxovat fazilati haqida gapirayotgan bo'lsak, Hofiz Abu Shayx Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar, aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech qachon bir narsa so'ralinganda yo'q demaganlar degan. Bir narsa so'ralinganda yo'q demagan. Ba'zi bir mu'minlar bor, biror marta xub demagan. Bu aksi. Va o'sha bilan faxrlanadi. Meni adatim shu deydi, hech kimga aytgan qilmaymanda, shunim yomon deydi. O'zimga ham yoqmaydi deb qo'yadi. Menchi bitta adatim bor, shu deydi, hech kimga aytganini qilmaymanda deydi. O'zicha sobit qadamman deb maqtanyapti bu odam. Bu namuna emas bu. Hatto bolalariga baxillikdan dars beradi odam. Og'zingni ochib, lallayib o'tiraversang, olib ketadi hammasini deydi. Mana shu yerga o'tiraver deydi. Men ayrilib kelgansam mana narsadan deydi. Bolaga o'tirib, dasturxon boshda dars beriladi, ota-ona dars beradi. Nimadan? Baxillikdan. Bir narsani ko'chadan undirib kelgan bo'lsa, ana buni ko'r deydi, maqtaniladi. A bu saxovat yoki uni haloldan olib keldimi, haromdan olib keldimi? Bu yerda tarbiyada juda katta, jiddiy bir buziladigan o'rni bor berdi. Anas radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam biror narsadan so'ralsalar, hech qachon yo'q demaganlar degan. Bir marta bir odam ikkita tog'ni o'rtasi to'la ko'rinadigan qo'yni so'ragan, Rasululloh shuni menga bering deganda olgan ekanlar. Shunday bir vodiy qo'yni bir odamga berib olgan, o'sha odam hayron qolgan ekan o'zi ham. Qavmiga borib aytgan, ey qavmim, bu odamga iymon keltiringlar, bu odam faqirlikdan qo'rqadigan kishi emas ekan degan. Rasululloh faqirlikdan qo'rmaganlar hech qachon. Kelgan g'animatlarni shunday hovuchlab bo'lib-bo'lib berib olgan odamlarga. Biror narsa o'zlariga olib qolmaganlar. Ya'ni mana bu narsa ham Rasulullohning qanchalik karom, ya'ni saxovat xuluqi ekanligiga dalolat qiladi. Zuhddagi Rasulullohning namunaliklari, zuhdda ya'ni dunyodan yuz o'girganliklari. Bu dunyoni yo'qlik uchun emas. Rasululloh dunyodan yuz o'girganliklari shu dunyo bo'lib turib tegmagan Rasululloh dunyoga. Bo'lmasa dunyo kelgan Rasulullohga juda katta-katta g'animatlar kelgan oxirgi paytlarda. Lekin o'zlari olmaganlar shuni. Mana hozir keyinroq bir hadisda aytib beramiz. Havozinda qanchalik katta g'animatlar tushgan, o'shani Rasululloh taqsimlab bitta odamga 100 ta tuyadan bergan. 1000 ta qo'y bergan, bir kishiga 1000 ta qo'y bergan. G'animatni bo'lishtirganda 1000 ta qo'y bergan bir odamga. Lekin o'shandan bir dona qo'y o'zlariga olmaganlar. Uhud tog'ini tillo qilib beraman deb Alloh taolo aytganda Rasululloh yuz o'girganlar bundan. Ey Robbim, men bir kuni och bo'layin, bir kuni to'q bo'layin. Och bo'lgan kunimda senga ibodat qilaman, to'q bo'lgan kunimda senga shukr qilaman deganlar. Va duo qilganlar, ey Robbim, Muhammadni oilasini rizqini kunlik keladigan qilib qo'ygin degan. Ya'ni umuman ortiqcha narsa rizqi kelmagan. Fatima onamiz bir kuni Rasulullohga bir burda non bergan ekan, arpa nonda. Arpadan bo'lgan nondan bir burda berganda seni otang 3 kundan beri yeydigan birinchi taomi mana shu degan ekanlar. Ya'ni 3 kun o'tib yeydigan narsasi bir burda non qo'llariga tushgan. Lekin mana shunday holatda Rasululloh baxtli kishi edi. Bo'yrada yotardilar, bo'yra yotgan joyida bo'yra badanlarda iz qoldirgan. Hatto sahobalar ko'rib Umar roziyallohu anhu, ey Rasululloh, duo qiling, bir moli dunyomiz ko'paysin deganda Rasululloh, sen hali shak shubhada yuribsanmi ey Umar deganlar. Ey Ibn al-Xattob deganlar, bu dunyo ularniki degan, kofirlarni nazar tutib. Bizniki oxirat inshaalloh deganlar. Ya'ni bu narsada Rasulullohni o'zlari va Rasulullohga yaqin bo'lgan odamlar
juda katta bir namuna. Shuni bilaylikki, zuhd degani kambag'allik degani emas bu. Masalan, bir odam masalan yaxshi ot minsa yoki yaxshi kiyim kiysa, bu odam zohid emas ekan degani emas bu. Zohidlik degani dunyo bo'lib turib, o'sha dunyo qalbiga kirmaydi, qo'lida bo'ladi dunyo. Mana yerdan oladi, mana qa berib yuboraveradi degan odam bo'ladi. U dunyo uchun talashmaydi birorta odam buni. Mana bu odam zohid bo'ladi. Bo'lmasa bu biz zohid deganda bir masalan ko'ylagi yirtiq odamni ko'rsak, juda ham zohid ekan deymiz-da. U yo'qligidan shunaqa qilib yurgan bo'ladi. Agarda uni qo'liga dunyo tushsa, keyin bilinadi uni kimligi. Shuning uchun aytiladi, sizlar zohid zohid deysizlar. Zohid Umar ibn Abdulaziz deyilgan. Butun yer kurrasini xalifasi bo'lgan paytida, butun dunyoni asosiy qismi bo'ysungan paytda musulmonlarga va zakotlar ko'chada tashqarida kim zakot oladi deb yurilgan, hech kim oladigan odam topilmaydigan bir paytlarda xalifa bo'lgan bu odam. Lekin o'lgan paytda 17 dirham meros qolgan ekan. 17 dirham meros qolgan. U arzimagan bir bitta qo'y ham bermagan bu pulga. Shu darajada, ya'ni dunyodan o'tgan. Ana bu odam zohid desa bo'ladi. Lekin shu odam qo'lida hamma mulk xazina shuni qo'lida bo'lgan. Qancha joylarga ihson qilgan, qancha tarqatilgan. Shuning uchun zohid degani kambag'allik degani emas bu. Biz zohidlik tushunchasini bilib olish kerak. Pul talashmaydigan odam, masalan bir bahslashib sheriklarning o'rtasida ko'rasiz, arzimagan narsa uchun qancha bir-birini haqoratlashgacha boradi. Qani zuhd berdi? Dunyo uchun shunchalik rag'bat qilib turib, bitta musulmon birodarni obro'sini to'kishlikni halol qiladi odam o'ziga. Mana bu narsada zuhdni yo'qligi ko'rinadi. Oysha radhiyallohu anhodan Imom Bayhaqiy rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam paydarpay 3 kun qorin to'yg'azib non yemaganlar degan. Ya'ni ba'zan to'yib yegan bo'lsalar ham, lekin paydarpoy to'yib yemaganlar degan. Keyin Rasulullohni tavoziyadagi nimalari, namunalari, ya'ni qanchalik darajada Rasululloh juda ham oddiy bir inson bo'lganlar, o'zlarini hurmatlashlikni yaxshi ko'rmaydigan. Majlisga kirib kelsalar, odamlar turib kutib olishligini yaxshi ko'rmasdilar. Agar Rasululloh qo'yib bersalar, odamlar Rasulullohni yurg'izgani qo'ymagan. Tuflasalar tupurchig'ini yerga tushirmagan sahobalar. Alloh shunday sahobalar nasib qilgan kishiga. Lekin Rasululloh bunday qilishlikka hech qachon ruxsat bermasdilar. Endi o'z shogirdlarini tarbiyalayotganda mana shu ruhiyatda tarbiyalashlik kerak. Meni ulug'laylar degan narsa bilan emas. Ba'zi bir murshidlarni ko'rasiz, eshitasiz, mana tarixdan qancha bo'lgan, butun o'zini muridlarini tarbiyalagan paytda Allohning izni bilan biz yordam beramiz, Allohning izni bilan biz unday qilamiz, biz bunday qilamiz. Hamma narsa bizga bog'liq bo'lib qolib turib, o'sha ibodatida ham boshqasida ham o'sha orqali o'tayotgan bo'lib qoladi. Duolar ham hamma narsa shu orqali o'tayotgan bo'lib qoladi. Buni otini robita deyshadi. Alloh o'shani robita qilib Allohga bog'lanishlik. Bu o'ziga o'zi ibodat qildirish degani. Ya'ni birorta bir payg'ambarga Alloh taolo biror bir kishiga ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوه ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله birorta bir kishiga Alloh taolo nubuvvatni, hukmni berib, payg'ambarlikni berib, keyin u odam Allohni qo'yib menga ibodat qilinglar deyishligi umuman mumkin emas. Walakin kunu robbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitob va bima kuntum tadrusun. Lekin sizlar o'rgatayotgan narsalaringda robboniy bo'linglar. Ya'ni har bir narsani Allohga bog'laydigan bo'linglar. Fazl Allohdan, ilm Allohdan, boylik Allohdan. Ha, biz qildikda buni, biz degan narsa, men degan narsani inson tashlash kerak. Kim qachon man siradimi, u Alloh o'sha joyda unga bir ta'lim berib qo'yadi. Hatto payg'ambarlarga ham. Musa alayhisalomga sizdan ko'ra olimroq kishini bilasizmi deganda bir kishi kelib, yo'q degan. Allohu a'lam demaganlar. Shunga ta'lim uchun u kishiga Alloh taolo aytdiki, sendan ko'ra olimroq bir bandamiz bor. Shunda Musa alayhisalom, ey Robbim, ko'rsatgin qayerda men boraman o'sha oldiga. Deganda bir Majmaul Bahrayn degan joyda borasan, o'zing bilan birga baliqni olgin, o'sha baliqni yo'qotgan joyda uni topasan. Ya'ni Xizr alayhisalom bilan uchrashgan voqealari va biz qissada eshitgan narsalar bo'lgan o'shanda. Ya'ni bir marta Allohu a'lam demaganliklari uchun. Mana bu narsada Rasululloh ni biz uchun juda katta bir namunalari bor tavoziyada.
Rasulullah o'zlarini ishlarini o'zlari qilardilar. Oyoq kiyimlari yirtilsa o'zlari tikardilar. O'zlarini yuklarini o'zlari ko'targanlar. Har qanday majlisga kirib kelsa, qayer bo'sh bo'lsa o'sha joyda o'tirardilar. Rasulullohni yurganlar, hatto bir arabiy kirib kelsa, ayyukum Muhammad deyishga muhtoj bo'lardi. Ya'ni bir podshohlarni nimasiga kirganda, majlisiga kirganda podshoh qaysilaring deydigan holat bo'lmagan-ku. O'zi podshoh tepada taxtda butun boshqacha kiyimlarda o'tirgan. Lekin bu majlisga kirib kelgan odamlar qaysilaring Muhammadsizlar desa, men deb Rasululloh aytardilar. Shunchalik darajada juda odmi inson bo'lganlar Rasululloh. Halimlikdagi Rasulullohni nimalari misollari Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Anas radhiyallohu anhu dan aytadilarki, men bir kun Rasululloh bilan ketayotgan edim. Rasulullohni ustilarida juda qalin bir dag'al bir kiyim tonlari bor edi, ustidan kiyadigan kiyimlari bor edi. Shunda bir arabiy kelib turib, "Ey Muhammad, Allohni bergan mulkidan menga ham bergan bu ota-onangdan qolgan senga narsa emas" deb shunday aligini ushlab bo'ynidan tortdilar. Bo'yni qizarib iz qoldi degan. Juda qo'pollik bilan. Hatto mana shunga ham Rasululloh juda ya'ni bir g'azablanadigan holatda bo'lgan holat, ya'ni shunga g'azablansa bo'layotgan holatda ham Rasululloh kulib turib, "Qo'yib yubor meni kiyimimni" deb turib, kiyimimni qo'yib yubor deb ya'ni kulib qaraganlar o'shanga. Shunchalik darajada bir xulqlari Rasulullohni halim bir yumshoq odam bo'lgan ekanlar. Hatto dushmanlariga ham mana Makka fath bo'lgandan keyin hamma dushmanlari Rasulullohni oldida bo'yin egib o'tirgan. Ana o'sha paytda Rasululloh aytganlar, "Endi nima qilaman sizlar?" degan. Namoz o'qigan paytlarida namozda ustlariga ahli topib tashagan kazzob, sehrgar, folbin, yolg'onchi, shoir degan odamlar, majnun degan odamlar ozroq vaqtdan keyin oldida hammasi qul bo'lib o'tiribdi. Makka fath bo'lgandan keyin ular hammasi qul bo'lgan. Asir bo'lib Rasulullohni qo'liga tushdi, xohlasa o'ldirtiradi, xohlasa umrini oxirigacha qul qilib ishlatadi o'shalarni. Ayollarini cho'ri qiladi. Agarda Rasulullohni o'rnida boshqa xalifalar bo'lganda edi, keyingi xalifalar nima qilgan? O'zi uchun o'ch olgan. O'zi uchun o'ch olgan. Kim agar uni asabini buzgan bo'lsa, hammasi yo'q qilgan. Mana Hajjojni tarixidan ham ma'lum, Makkaga borib, Makka fath deyilmaydi, u bosib olgandan keyin Abdulloh ibn Zubayrni o'ldirib, Makkani, Ka'bani buzib, Makkani, nimani, butun Makka shahrini Abdulloh nimaga, Abdumalik ibn Marvonning xilofatiga bo'ysundirib bergan. O'shanda ko'ziga yomon ko'rgan odamlarni o'zi qatl qildirgan. Unga o'sha paytdagi oldinda kimki uni nomiga gapirgan bo'lsa, ularni qatl qilgan bu odam. Endi bu insonning tabiatidagi narsa zo'ravon odamlarda. Kim uni asabiga o'ynagan bo'lsa, o'shandan o'ch oladi taxtga o'tirgandan keyin. Ana shunday holatda Rasulullohning haqiqiy halimliklari ko'rindi. Sizlarga men nima qilaman deganda ular hammasi, "Endi sen jiyanimiz bo'lsang, otang ham bizda juda bir ulug' jiyanimiz edi, sen ham ulug' bir o'sha ulug' kishining o'g'li bo'lgan ulug' kishisan. Nima ham qilarding, kechirasan, shuni umid qilamiz" deganda, "Hammalaring ozodsizlar, ketaveringlar" degan. "Idhabu fa antum at-tulaqo" deganlar. Ozodsizlar, ketaveringlar. Ana ushlarda laqabi o'sha tulaqolar, ya'ni ozod bo'lganlar deb Rasululloh ularni shunday ipini yechib yuborgan odamlardek laqablanib qolgan. Mana bu yerda Rasulullohni qanchalik darajada halimligi ko'rinadi. Hatto dushmanlariga ham shunchalik qilgan. O'sha yerda ularni qatl qildirsa birorta aqlli odam, "Noto'g'ri qildingiz, ey Rasululloh, shuni kechirsangiz bo'lardi" deydigan holat yo'q edi. Ya'ni holat shu darajagacha kelgan ediki, bilasizlar tarixdan qanchalik darajada Rasulullohga qancha bir sitamlar, qiyinchilik o'tkazgan bular. Iymonga kirgan odamlarni o'ldirgan ular. Iymonga kirgan bechoralarni urib o'ldirgan, qanchasini qiynab o'ldirgan. Hattoki Rasulullohni o'ldiramiz degan kechasida keyin hijrat qilib chiqib ketganlar. Birorta odam sog' qolmagan ulardan. Ana shu odamlar. Qancha urushlar bo'ldi ular bilan o'rtalarida. Ahdlariga xiyonat qildi. Hamma tomondan faqat shu Rasulullohga qarshi turgan odamlar. Butun atrofdagi qavmlarni iymondan, da'vatdan to'sib turgan, to'siq bo'lib turgan odamlar bo'lgan. Lekin o'zlariga mana shunday qo'lga tushgandan keyin Rasulullohni ishlari o'shalarni kechirib oldilar. Jasadiy quvvatlari Rasulullohni jasadiy quvvatda nihoyatda Alloh bergan baquvvat kishi bo'lganlar Rasululloh. Ya'ni hattoki bir nimada
bir otliq odam kelib Rasululloh bilan urushaman deb kelish paytida shu nayzani olib turib bir urib shunday tomog'ini tagiga sanchib qo'ygan ekan Rasululloh. Ya'ni har qanday pahlavon odam ham bu holatda qilolmaydigan ishni qilganlar. Hatto o'sha odamni o'zi ham o'sha aytgan ekan, agar tupurib yuborsa ham yiqilaydim degan. Rukana degan bir pahlavon odam bo'lgan. Hech kim uni yiqitolmagan. Agar meni yiqitsang iymon keltiraman degan ekan. Rasululloh shunday ushlab yiqitib qo'ygan hali odamni. To'xta boshqatdan olishamiz degan, yana turib yana olishgan, yana 3 marta yiqitgan. O'shandan keyin bo'ldi, men tan berdim, haqiqiy payg'ambar ekansiz degan Rasulullohga. Ya'ni jasadiy jihatdan o'ta quvvatli bo'lganlar Rasululloh. Hatto urush qizib ketsa sahobalar aytadi, biz Rasululloh bilan himoyalanardik degan. Ya'ni vaziyat og'irlashgan paytda Rasululloh tarqasiga o'tib olardi degan. Ya'ni xuddiki yerda yurganlarda yuklarni ko'tarib yursalar ham yer Rasulullohga yopilgandek bo'lardi xayolimizga degan. Hozirki mana bu yerda tekis yuradigan mana eskalatorlar bor-ku aeroportlarda. Yuraversangiz tagingizdan o'taveradi. Ana shunga o'xshaydi degan. Rasulullohning yurishlari xuddi yer xuddi yopilganga o'xshardi degan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bergan katta bir quvvat bo'lgan Rasulullohda. Bu narsa ham bizga bir ummat, bizga bu ummatga katta bir nima namuna. Al-mu'minul qawi khayrun va ahabbu ilallohi minal mu'minid da'if va fi kullin khayr. Ya'ni quvvatli mu'min Alloh taologa yaxshiroq va sevikliroqdir zaif mu'mindan ko'ra. Hatto quvvatli bo'lishlikka Rasululloh targ'ib qilganlar. Quvvatli bo'lishlikka yoshlarning o'rtasida ot choptirib musobaqalar qilganlar. Quvvatli bo'lishlikda fazli quvvatli bo'lishlikka targ'ib qilib qancha gaplar gapirganlar. Mana bunda ham biz uchun katta bir namunalar bor. Shajoatdagi Rasulullohning shijoatlari bir kuni Madinada bir kechasida juda qattiq bir daranglagan ovoz eshitilgan. Hamma odam qo'rqib ketgan. O'sha qo'rquv bo'lib turgan paytda nima bo'ldi ekan deb tursalar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'yinlariga nimani qilishni osgan holatda Abu Talhani yalang'och otini minib qaytib kelyapti ekan o'sha tomondan. Qo'rqmanglar, sizlar yo'q ekan men ko'rib keldim deb. Hali odamlar o'ziga kelmay turgan paytda Rasululloh qachonlar Abu Talhani otini yalang'och otni minib bo'yinlariga qilichilgan holatda chiqib ketib, yo'q hech narsa yo'q ekan, bo'ldi, xotirjam bo'laveringlar, ko'rib keldim dedilar. Mana bu narsa nihoyatda qo'rqinchli bir o'rinda, hatto hamma nima bo'ldi ekan deb qorong'uda qo'rqib turganda Rasululloh mana shunday qilgan ekanlar. Hunayn kunida, Hunayn g'azotida musulmonlar bir boshlangandan u Havozin juda nima kamonchi xalq bo'lgan ekan. Kamonlar bilan o'qqa tutgandan hamma orqaga qarab qochgan, tartib buzilib ketgan. Shunchalik bo'lganki, ana endi musulmonlar ichida kofirlar ham bo'lgan, ular bilan qo'shilib chiqqan. Yangi islomga kirgan odamlar, Makka ahli. Bular hammasi orqaga qarab qochgandan keyin tartib buzilib ketgan. Ana o'shanda Rasululloh shunday sobit turib, men Abdumuttalibning o'g'li payg'ambar nabiyman deb turib, bemalol ochiqchasiga shunday turganlar. Dushmanga yaqin joyda. Mana bu o'rin ham bu oldingi Rasulullohning davridagi urush maydonini bir tasavvur qilgan odam buni biladiki, bunday qilib turib bergan odam umuman o'limdan qo'rqmaydigan odam turishi degan. Rasulullohning shajoatlariga katta bir misol bu. Siyosatda juda chiroyli bajarganliklari Rasulullohning siyosatda bir namuna kishi bo'lganlar. Ya'ni biz hamma tomondan agar Rasulullohdan namuna olsak, o'shanda bir komil inson bo'lamiz. Siyosatlari qilgan siyosatlari mana Ka'bani qurilish paytida Rasululloh o'shanda payg'ambar bo'lishdan oldin bo'lgan bu. Ka'bani qurgandan keyin mushriklar Hajar al-Aswadni joyiga qo'yishda talashib qolgan keyin. Hatto shu darajagacha borganki, qabilalar bir-birini o'ldiramiz deyishgacha borgan. Chunki katta sharaf bu, kim qo'yadi Ka'bani joyiga qo'yadi? Ya'ni Hajar al-Aswadni kim joyiga qo'yadi? Shunda oxiri bir aqllilar aytganki, to'xtanglar, bu turishda o'lim bo'lib ketadi ichimizda, urush bo'lib ketadi. Shunda bir o'rtamizda bir kishini hakam qilaylik, mana shu birinchi kirib kelgan odam kim bo'lsa, shuni hakam qilamiz deganda, ularni nasibasiga Rasululloh kirib kelgan eshikdan. Bo'ldi degan hammasi rozi bo'lgan, Rasululloh shu kishi nima qilsa qilsin deganda, bu yerdagi siyosatni qarang, Rasulullohning qilgan ishlarini. Rasululloh shunda nimalarini ochib ustidagi to'nlarini, endi biz o'zbekcha to'n deymiz, o'shani tashlab turib Hajar al-Aswadni olib, o'shanga toshni haligi kiyimni ustiga qo'yganlarda
har bitta qabiladan bitta odam kelsin, ko'tarsin degan. Hamma qabiladan bittadan odam kelib turib uni ko'targan, ko'tarib olib borib Ka'bani oldigacha olib borganda yana qo'llarini olib Rasululloh qo'yib qo'ygan joyiga. Hamma rozi bo'lgan, hamma xursand bo'lgan. Mana bu siyosati bu. Rasulullohning siyosatlari juda siyosat ishlatganlar Rasululloh. Masalan, bir xil baxil odamlar bo'ladi. Bittasi g'animatda menga tegmay qoldi deb baqirib kelgan, eshikdan baqirib turibdi. Rasululloh o'zi bilganlar uni g'animatga kelgan juda qo'pol, dag'al, arobiy odam bo'lgan. Shunda Rasululloh uylarida bitta g'animatdan bir narsa qolgan bir to'n bor ekan. O'shani olib chiqib, mana uni senga yashirib olib qo'ygan edim mana shuni. Senga olib qo'ygandim deb olib chiqqan. Hali so'rashmasdan, gaplashmasdan turib. Ana o'shanday odamlarni tarbiya, o'sha odamga bir shu bitta to'n uchun ham katta bir gap bo'lgan o'sha. Lekin o'sha bilan tamom hamma narsa joy-joyiga kelib ketavergan. Bu narsada Rasulullohning siyosatlari juda katta bir siyosatlik ishlarni qilganlar. Masalan, yana bir siyosat qilganlaridan biri misoli o'sha Havozin g'azotidan keyin Makka fathidan keyin Toif bilan g'azot bo'lganda Havozin qabilasi bilan urushgan. Bu juda katta o'ljalar, g'animatlar tushgan. Hozir biz avvalda aytganimiz kabi bitta odamga 1000 talab tuya qo'yni Rasululloh g'animat qilib berib yuborganlar. 1000 ta qo'y, bir odamga 100 talab tuya bergan. Lekin ansorlarga hech narsa bermaganlar. Shunda ansorlar gapirganki, baribir ham o'zini qavmiga kelgandan keyin Rasululloh o'zini qavmini dedilar baribir degan. Baribir qavmi qavm ekanda degan. Qurayshlik bo'lganligi uchun o'zini ahliga tarqatdi-da, bizni qilichimizdan qonlarimiz hali oqib turibdi, qonlar oqib turibdi, lekin bizga bermadi. Buni Rasululloh eshitganlardan keyin hamma ansorlar bir joyga yig'ilsin dedilar. Mana bu siyosat bu. Ya'ni boshliq odam bir fitnani sezgandan keyin o'shani joyida, beshigida uni yo'qotish kerak. Bo'lmasa bir Rasulullohga nisbatan yomon gap, yomon gumon bu. Shunda faqat ansorlar kelsin, boshqa odam kelmasin dedilar. Ansorlar keldi, bir chodir tagiga hammasini yig'ib turib, sizlardan men tarafimga shunday bir gap yetdi, bu nimasi deganlar. Shunda aytganki, Rasululloh buni bizni aqllilarimiz, yosh kattalarimiz gapirgan emas, yoshlar gapirgan buni. Yoshlar gapirgan, lekin to'g'ri-da ey Rasululloh degan ular ham. Lekin to'g'ri-da odamga alam qiladi degan. Siz shunday qildingiz, mana bir odamga 1000 talab qo'yib berdingiz, 100 talab tuya berdingiz. Bizga bitta ham hech narsa bermadingiz. Deganda Rasululloh aytganlarki, sizlar bir paytlar adashgan qavmidinglar, Alloh men sababli sizlarni hidoyatlamadimi degan. Sizlar bir-birlaringa dushman edinglar. Alloh taolo men sababli sizlarni o'rtalaringda ulfat qilmadimi? Sizlar kambag'al edinglar, men sababli boyimadilaringmi degan. Xor edinglar, Alloh taolo men bilan sizlarni aziz qilmadimi degan. Shunda minnat Alloh va Rasuliga degan sahobalar. Qani javob beringlar deganda biz nima deb javob beramiz deganda aytmaysizlarmi seni qavming chiqarib yuborgan paytda senga uy joy berdik, ovqat berdik senga. Hech kim senga yordam bermagan paytda biz senga yordam berdik, da'vatni biz sababli tarqatdik. Tarqatdingiz demaysizlarmi degan. Shunda sahobalar yo'q, minnat Alloh va Rasuliga biz unaqa gapirmaymiz degan. Endi sizlar qanday o'ylaysizlar? Bu men odamlarga, yangi kirgan odamlarga islomga, islomdan chiqib ketmasin deb ularga mana bu qo'y mollarni bersam, sizlarni iymonlaringga tashlab qo'ygan bo'lsam, shunga xafa bo'lasizlarmi degan. Odamlar qo'y mollarni uyga haydab ketsa, sizlar Rasulullohni olib ketsalaring sizlarga xursand bo'lmaysizlarmi degan. Agar Allohga qasamki, hijrat bo'lmaganda edi men ansorlardan bir kishi bo'lardim deganlar. Keyin ansorlarda haqqiga duo qildilar. Allohim ansorlarda o'zing rahim qilgin, ansorlarda bolalarini rahim qilgin deb duo qildilar. Hamma odam yig'lagan. Ya'ni oldinroq qanday Rasulullohga nisbatan gapirib turgan odamlar bu o'zini qavmiga tortib ketdi baribir deydigan gaplar chiqib turgan joyda endi holat qanday bo'ldi? Mana bu narsa Rasulullohning siyosatlari. Ansor va muhojirlar o'rtasidagi hikmatlari Rasulullohning, hatto yahudlar bilan qilgan muomalalari, ular bilan sulh tuzganliklari Rasulullohning tarixini biz o'rganadigan bo'lsak, juda katta siyosatni o'rganamiz. Hech qachon Rasululloh ikkita front bilan urushmaganlar. Borganlarda Madinada yahudlar bilan sulh tuzdilar. Rasulullohning qiladigan ishlari faqat Makkani fath qilish edi, Makkani ochish edi. Makka fath bo'lgandan keyingi atrofdagi qishloqlarga yurish qildilar. Makka fath bo'lmay turib, u yoqqa hech qaramagan ishlari Makka bo'lgan. Ya'ni bu narsaga qarasak, juda kuchli siyosat odamlar bilan ham davlatlar bilan ham Rasulullohning siyosatlari biz uchun katta bir namuna.
ya'ni eng katta siyosatda biri 9 ta xotinni o'rtasida qilgan siyosatlari o'zi yetadi. Hozir 2 ta xotinni o'rtasida biz nima bo'lyapmiz? Har qanday aqlli, pohlavon odam ham ayollarning o'rtasida bordi keldi bo'lib nima bo'lib qolyapti mana. Nima qilishni bilmay hayron endi. Birinchisini rozi qilsangiz, ikkinchisi norozi. İkincisi gapirsangiz, yani bunisi norozi. Nima qilishni bilmaydi odam. Mana shunday paytda insonga siyosatchi bo'lishligi ko'p ya'ni foyda beradi. Bunda Rasulullohda biz uchun katta bir namuna bor. 9 ta xotinni bir paytda ularni hammasini haqqini ado qilishlik va 5 vaqt namozda masjidda imom bo'lib o'tib berishligi. Mana shu narsani o'ylab ko'rsangiz ham o'zi yetadigan narsa. Bundan tashqari ummatni boshqarishlik odamlar, arablar juda qattiq johil odamlar bo'lgan ular. Ularga bir narsani tushuntirish juda qiyin bo'lgan. Bir arabiyni masjidga kirib siyganligini voqeasini bilasizlar. Bunaqa narsalar juda ko'p. Agar hammasini bunday qarasak, Rasulullohni bir chiroyli bir siyosatlarini ko'ramiz. Balkim mana shunda bir talib ilmlar Rasulullohni siyosati degan bir masalan risola yozsalariz ham bo'ladi. Rasulullohni siyosatlari degan. Mana shunday har bir nimalardan, holatlardan namuna keltirib nima qilinsa odamlarga bir hidoyat bo'lib qoladi. Va yana eng katta Rasulullohni namuna olishimiz kerak bo'lgan joylardan, o'rinli joylardan biri Rasulullohni savobitlarda, ya'ni prinsipda turib berganliklari. Savobit degani ya'ni prinsip, ya'ni o'zgarmaydigan shariatda asos bo'lgan narsalar bor. Unda biz muomala bilan o'zgarishimiz mumkin emas. Shariatda ba'zi bir narsalardan o'zgarishimiz mumkin. Muomala bilan, masalan, ixtilofli masalalar, masalan, fiqhiy ixtilofli masalalar, o'shanday masalalarda chekinish mumkin bo'lgan joy bor va qaysidir bir masalalarda chekinib bo'lmaydi. U uchun inson ruhini beradi. Rasululloh mana shunday asoslarda, prinsip bo'lgan joylarda hech qachon chekinmaganlar. Hech nimasi yo'q bo'lgan paytda bu. Mana Qurayshni holatida, mana Abu Tolibga kelib turib Quraysh aytgan, sen degan buni himoya qilib turibsan, bu bizni toza jonimizga tegdi. Hamma bunday bo'lyapti, bunday bo'lyapti, odamlar o'rtasida fitna chiqdi, urushib ketdi, aka-uka, ota-bola ajralib ketyapti, er-xotin ajralib ketyapti. Bu nima degan gap? Yo to'xtatsin, yo bo'lmasa buni o'ldiramiz degan. To'xtatsin, o'ldiramiz degan. Agar to'xtatsa, to'xtatsin, sen borib gaplash degan. Bo'lmasa degan, o'ldiramiz degan. Yoki agar biz gapimizga ko'nsa degan, o'zimizga podshoh qilib olamiz degan. Nima desa gapini qilamiz degan. Abu Tolib kelib Rasululloh bilan gaplashganda, "Ey jiyan, mana shu bo'lyapti. Bu voqea hammamiz eshitganmiz." Shunday deganda Rasululloh eshitib o'tirib shunchalik fikrga borganki, Abu Tolib bo'ldi, endi qo'rqib o'zi ular tarafga o'tib meni topshiryapti ekan deb o'ylaganlar. Ya'ni bitta himoyachisi o'zi Abu Tolib bo'lgan. Shunda aytganlarki, agar ular meni o'ng yelkamga quyoshni qo'yib, chap yelkamga oyni qo'yib, "Mana shu ishingdan to'xta" desa, men to'xtamayman degan. Ya'ni shunda Abu Tolib ham o'zi ko'rgan Rasulullohni sabotlarini ko'rgandan keyin "Ey jiyan, sen nima desang davr, nima qilsang qilaver, men seni topshirib qo'ymayman" degan. Ya'ni Alloh taoloning bir rahmati bo'lgan bu. Lekin Rasululloh shu Abu Tolib meni himoyachim bo'ladi, endi bo'lmasa bo'lmay qoldi, ha mayli, xub deb turay, keyin bilganimni qilaman demadilar. Mana shu narsa biz uchun juda katta bir dars bu. Hozirgi kunda ba'zan masalan inson fitnaga kirib qoladi, bir qanaqadir siyosat ishlatib, qandaydir bir joyda biz xub desak, o'sha joyda bir yaxshiliklar bo'lar, uni orqasidan keyin bir maqsadimizga erishib olamiz degan narsalarni eshitasiz. Ko'pincha talib ilmlarda mana shunaqa tushuncha bo'ladi. Bu yerda asos degan narsalar bor, savobit degan narsalar bor. Unda inson chekinishligi mumkin emas buni, abadan mumkin emas. Rasululloh mana shunda biz uchun juda bir chiroyli namuna bo'lib berdilar. Hattoki quyoshni qo'yib bersa ham, oyni qo'yib bersa ham, u podshohlikni da'vo qilyapti ular. Ular Rasulullohga pul yig'ib bermoqchi. Xohlagan qizini aytsin, unga uylantirib qo'yamiz. Birorta ishimizni shuni maslahatchisiz qilmaymiz. A podshoh bo'lganimdan keyin bilganimni qilaman demadilar. Mana podshoh bo'lib turib, keyin bilganimni qilaman demadilar. Demak, hech qachon podshoh bo'lasan desa ham, inson asoslardan qaytishligi mumkin emas ekan. Mana shu ishda yo Alloh taolo bu ishda bir ro'yobga chiqaradi, yo men bu uchun o'laman deganlar. O'zi biz hayotga shu uchun keldik o'zi. Hayotda nima uchun yashaymiz biz? Allohni rozi qilishlik uchun. Biz g'alaba qilishlik uchun yashamaymiz. G'alaba qilsak bizdan Alloh rozi bo'ladimi? Yo boy bo'lsak rozi bo'ladimi? Yo sonimiz ko'paysa rozi bo'ladimi? Yo'q.
Alloh taolo u narsaga qaramaydi, g'alabaga ham, songa ham, boylikka ham, hech narsaga, izzatga ham qaramaydi. Alloh sizni qalbingizdagi Allohga taslim bo'lishingizga qaraydi. Mana shu narsada hech qachon inson savobit bo'lgan narsalarda chekinishligi mumkin emas. Savobit bu deganiki, prinsip bo'lgan narsalar, shariatda bu aqida masalasi bor. Bunda inson chekinishligi umuman mumkin emas. Botil bo'lgan narsani ko'rsatib, men mana shuman deb ertaga uni orqasidan odamlarga bir yaxshilik keltiraman deyish mumkin bo'lganda edi Rasululloh o'sha payt qilishlikni o'rnaydi. Hatto ular Rasulullohga shuncha katta bir mulkni, katta bir imkoniyatni ular taklif qilib turgan holatida. Mana shu o'rin biz uchun juda katta bir namunali joy. Rasululloh sabr qildilar. Alloh taolo aytgani kabi fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Sizdan oldingi ulul azm bo'lgan payg'ambarlar sabr qilgani kabi sabr qiling degan. Bizning dinimiz mana shu sabr qilish kerak. Ba'zan odamlar aytadi, unday bo'lib ketdim, deb ketdi, akalarim ichadi, otam ichadi. Endi qiyinchilik bo'ladi-da o'ziga yarasha. Shariatni ushlaganingizdan keyin bu hozirgi kunda o'sha xuddi Rasulullohning holatidagi, Rasulullohning holatidagi emas, hozir ancha emin erkinchilikda yashayapmiz biz. Dinni ushlasangiz qo'lingiz kuyadi, tashlab yuborsangiz diningiz tushib ketadi. Ha, kuyapti deb shikoyat qilasizmi yo sabr qilasizmi endi? Sabr qilishimiz kerak. Sabr qilmasangiz bu biz erishayotgan narsalarga Umar roziyallohu anhu aytganlar kabi nimaga erishgan bo'lsak sabr bilan erishdik degan. Ya'ni azorga sabr qilishligi, inson mana shu mabodiylarda, ya'ni bu asoslarda, prinsiplarda turib berishligi mana shu sabr bilan bo'ladi. Bo'lmasa hamma narsa oson-oson bo'lib ketaversa, bu dunyoni imtihonligi, bu mu'min kishining iymoni, ixlosi qayerda ko'rinadi endi? Allohning hikmati bilan, Allohning qadari bilan chiqadi unaqangi to'siqlar oldingizga. Mana shu holatda siz turib berasizmi, yo'qmi? Agar oson-oson omon-omonlik bilan bo'lib ketaverganda bunchalik darajadagi ishlar bo'lmasdi hozirgacha ham. Bunda endi hozir biz suhbatimizni nimasida shu bilan yakunlayman, hozirroq vaqt o'tsa ham. Rasulullohning mana shu tarbiyalariga Rasulullohga Alloh taolo bir shunaqangi bir chiroyli namunalik bir sahobalarni rizq qilib berdi. Alloh bergan odamlar, ular xuddi Ibn Mas'ud ularni sifatini aytganday, agar kim ergashadigan bo'lsa sahobalarga ergashsin. Ular shunday qavm ediki, odamlarning eng ilmi chuqur, hidoyatdagi bo'lgan odamlar va takallufi oz bo'lgan odamlar. Ya'ni a'maquhum ilman, aqalluhum takallufan. Takallufi yo'q, takalluf degani o'zida yo'q narsani bor qilib ko'rsatadigan emas. Juda ham odmi, shunday bor narsasini oshkora ko'rsatadigan odamlar bo'lgan. U bir narsa desa xushdan ketib qolayotgan odamlar keyin chiqqan. Sahobalar davrida bunaqangi xushdan ketib shaytonlab qolayotgan odamlar bo'lmagan. Allohdan qo'rqardi ular. Namoz o'qirdi, yig'lardi, lekin bor narsani aniq qilgan. Bor narsani shu xuddi bir hayotda qanday hali realni deymiz-ku, voqiiy hayotdagi narsani shunday shariatni voqiiy ko'rsatib bergan odamlar bo'lgan. Shunchalik Alloh taolo bu Rasulullohning tarbiyalaridan shunday sahobalarni chiqardiki, buni misoliga hozir bir misol Zayd ibn Ad-Dathina degan kishi, buni Quraysh kofirlarining qo'liga asirib tushgan Hubayb ibn Adi bilan birga. Hubayb ibn Adi al-Ansori ikkalasini ular o'ldirish uchun, ular Badrdagi qilgan ishlariga o'ch olish nimasida o'ldirishlik uchun Tan'imga o'zlaricha qoida bo'yicha haramda o'ldirish mumkin emas deb turib, Tan'imga olib chiqqan. Tan'im hozir mana Makkaga borganlar biladi, umrada Oysha onamizning masjidiga borib, umra ihrom yangilab keladiku odamlar. O'sha joy Tan'imga olib chiqib o'ldiramiz deganda ikkita sahobiy bir-biriga qarab turib, endi bu yerga mahkam bo'lgin, sobit bo'lgin deb bir-biriga vasiyat qilib, o'shanda olib borganda Abu Sufyon Zaydga aytgan ekan. Seni o'ningda hozir Muhammad bo'lib qolsa qanday bo'laydi degan. Sen to'shaklarda bemalol o'tirsang, o'ningda Muhammad bo'lsa desa, vallohi men to'shakda o'tirib Rasulullohning oyog'iga tikan kirishini ham xohlamayman degan. Shunda Abu Sufyon aytgan ekanki, hech bir odamni Muhammadda ashablari Muhammadni ulug'laganchalik ulug'laganligini ko'rmadik degan. Ya'ni bu narsa bir misol bu. Rasulullohning ashablarini hammasi mashriq odamlar bo'lgan. Ya'ni nimadan bo'ldi bu narsa? Mana shuni aytmoqchimiz, bu Rasulullohning namunaligidan bo'ldi. Biz mana shunday bir namuna ko'rsata olishimiz kerak. Bu shariat faqatgina bir quruq gaplar bilan bo'lmaydi. Bu narsa hammamizga tegishli. Yana men takror aytamanki, masalan kim bo'lsa odamlarga qarasangiz, olimlarni gapiradi, domlalar deb gapiradi. Masalan, aroqni haromligini kim bilmaydi?
Kim bilmeydi? Yoki ayol kishi hijoblanib yurishligini, kerakligini kim bilmaydi? Kim nima desa desin, lekin haq baribir ochiq-ku. Odamlar hamma biladi buni, lekin amal qilmaydi ko'pchilik odam bunga. Shariat faqatgina bu din nazariy jihatdan bunday minbarlarda aytib qo'yilayotgan narsa emas bu. Bu din ittibo bilan, amal bilan bo'layotgan narsa. Qachon siz amaliy ravishda ko'rsatsangiz, o'shandan keyin natija bo'ladi. Ana shunda biz agar yosh avlodni tarbiyalash niyatimiz bo'layotgan bo'lsa, buning uchun bizga tarbiya vositalarida eng asosiysi nima bo'lish? Namuna bo'lish ekan. Namuna bo'lib, o'rnak bo'lib ko'rsatib bersa, o'zi aroqcha degan ota o'g'liga sen bunday qilmagin, sen yaxshi bo'lgin desa, u bola kulib o'tiradi keyin. Hatto ba'zi bir holatlarda biz mana savollarda kelib qolyapti. Domla, men otamni urib-yordim, shuni kafarati nima bo'ladi? Urganligining sababi otam ichib kelib turib, inamni uryatuvdi, men chidab tura olmadimdan keyin urib-yordim deyapti. Shu darajada. Ota ichib kelgan, onasini uryapti, endi bu o'g'il chida olmagandan otani urgan, ana endi qanday qilib tavba qilaman deb so'rayapti bu. Bolani tavfiqini qarang. Otani ahvolini qarang. Bir birodar so'rayapti otasini, ota bor aroq olib ketib turib meni majburlayapti, nima qilay? Olib kelmasam qo'ymayapti, noroziman deydi, sukadi, baqiradi. Hamma narsani qilib bergan otasiga, lekin aroq olib ketib turib sukuradi deydi. Nima deyishga ham hayronsan odam. Shu darajada bir ahvol. Alim Allohning tavfiqi farzandlar shunday holatga kelib qolganligi. Shuning uchun ham biz yaxshi avlod yetishtirib chiqamiz desak, o'zimiz birinchi o'rinda unga bir o'rnak bo'lishimiz kerak. Ota-onalar bu narsada. Keyin eng katta bir yana muhim narsalardan biri, farzandlaringizni eng kattasiga ko'proq e'tibor bering. Chunki namuna bo'lish deganda biz ota-ona va akalar ham namuna bo'ladi. Opalar, akalar kichik buyoqdakilarga namuna bo'ladi. Maktabga qo'yganingizda maktabdagilar bunga namuna bo'ladi. Muallim o'qituvchi o'quvchilarga namuna bo'ladi. Shu muallimining holatiga qarab bola ergashadi, ustoziga qarab turib ergashadi. Hattoki masalan bir ustachilikka shogirdga qo'ysangiz ham, o'sha ustaga qarab turib sizni bolangiz o'shandan rang oladi. Agar u usta aroqcha degan odam bo'lsa, bolangizni aroqcha degan usta qilib beradi. Ozroq vaqtdan keyin o'sha usta bo'ladi, lekin o'ziga o'xshagan usta bo'ladi. Mana shu narsaga biz e'tibor qaratishligimiz kerak. Inshaalloh bu suhbatimizda yana davomi bor. Vasilalardan, ya'ni farzand tarbiyasidagi eng katta kerakli bo'lgan vasilalardan birinchisi nima? Namuna bo'lishlik tushunchasi. Mana shu narsani bugun o'rgandik. Ertangi darsimizda inshaalloh odatlanishlik haqida, ya'ni bolani yaxshi odob, axloqqa, yaxshilikka odatlantirishlik haqida aytamiz inshaalloh. Alloh taolo o'zi foydali ilm bersin. Alloh taolo foydali ilmlardan yana ham ziyoda qilib o'rgatsin. O'rganganlarimizga amal qilishlikka tavfiq bersin. Adama alam robbuna taala a'la va alam. Subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. صلى الله وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته